Assalomu alaykum. Efirda Ichki ishlar vazirligi axborot xizmatining haftalik dajesti. Studiyada Nilufar To'raxonova. Ichki ishlar vazirligi tizimida sodir bo'lgan xabarlar tafsiloti bilan yaqin daqiqalar davomida tanishishingiz mumkin. 2019-yilda ilk bor bo'lib o'tgan Tashkent Book Fest, Toshkent xalqaro kitob ko'rgazma yarmarkasi joriy yilning 2-4 noyabr kunlari poytaxtimizda 3 bor o'tkazildi. Tadbirda Buyuk Britaniya, Turkiya, Hindiston, Ozarbayjon, Belarus, Rossiya Federatsiyasi, Armaniston, Tojikiston kabi bir qator davlatlardan soha mutasaddilari, yetakchi nashriyotlar va kitob savdo tashkilotlari vakillari, mahalliy matba noshirlik korxonalari xodimlari ishtirok etdi. Ikkinchi noyabr kunidan boshlab poytaxtimizdagi UzExpo markaz binosida ochilish marosimi bo'lib o'tgan 3-chi xalqaro kitob ko'rgazma yarmarkasining bugun 2-chi kuni bo'lib o'tmoqda. Ko'rib turganingizdek, ushbu yarmarkada yurtimizdagi deyarli barcha kitob nashriyotlari o'z adabiyotlari bilan ishtirok etishmoqda. Shuningdek, bugun aynan ushbu ko'rgazma yarmarkasining 2-chi kunida faqatgina yarmarka emas, balki 10 yaqin kitoblarning taqdimoti bo'lib o'tishi ham rejalashtirilgan va aynan ushbu markazda kechadan beri poytaxtimizdagi deyarli barcha kitobxon kitob sevarlar va shular bilan birgalikda kitobga oshno bo'lgan ichki ishlar xodimlari ham jamlangan. Xalqaro tadbirning 1-chi kunida qator xorij va qo'shni davlatlardan soha mutasaddilari, yetakchi nashriyotlar, kitob savdo tashkilotlari vakillari, mahalliy matba va noshirlik korxonalari xodimlari kutib olinib, mashhur yozuvchilarning kitoblar taqdimoti hamda noshirlik sohasiga oid qiziqarli seminarlar bo'lib o'tdi. Ushbu jarayonlarda aytib o'tish joizki, ichki ishlar tizimida xizmat qiluvchi kitobxon xodimlar ham katta qiziqish va mamnuniyat bilan ishtirok etishdi. İnsan kitob o'qisa, halovat topadi. O'zida xotirjamlikni his qiladi. 3-chi xalqaro kitob yarmarkasida o'z ko'zimiz bilan ko'rib turibmizki, insonlarning kitobga bo'lgan mehrini, kitobga bo'lgan qiziqishlarini, har bir kitobni varoqlagan sari o'zlari his qilib o'qish qanchalik ularga zavq bag'ishlayotganligini ko'rishimiz mumkin. Yoshlar o'rtasida kitobxonlik madaniyatini oshirish, qolaversa noshirlik sohasini yanada rivojlantirish maqsadida o'tkazilayotgan festivalda yosh kitobsevarlardan tashqari maktab o'quvchilari hamda nuroniy yoshdagi kitobxonlar jamlanganini ham ko'rish yurtdoshlarimizning orasida kitobga oshnolari anchagina ko'pligini anglatadi. Ko'rgazmani aylanar ekansiz, turli millat adabiyotlaridan tortib, o'zimizning milliy va tarixiy adabiyotlar ko'rgazmasini ham ko'rish mumkin bo'ldi. Haqiqatan ham kitob mutolaa qilish har qanday soha vakilining dunyoqarashi keng bo'lishiga hamda ma'naviyatining yuksalishiga yordam beruvchi eng samarali usuldir. Shu sababli ham ichki ishlar tizimida xodimlarni kitobxonlikka jalb qilish borasida qator samarali ishlar olib borilmoqda. Jumladan eng yaxshi kitobxon va eng yaxshi kitobxon oila ko'rik tanlovlari shular jumlasidandir. Xalqaro kitoblar ko'rgazma yarmarkasi davomida ham kitobga oshno soha vakillari e'tiborsiz qolmadi. Tizimda faoliyat yurituvchi bir guruh xodimlarga vazir buyrug'i bilan 1 million so'mlik kitoblar jamlanmasi topshirildi. Bir so'z bilan aytganda, 3 kun davomida o'tkazilgan Tashkent Book Fest, 3-chi Toshkent xalqaro kitob ko'rgazma yarmarkasi yurtimiz kitobxonlarining bir-biri bilan samimiy fikr almashishiga, foydali xaridlarni amalga oshirishiga, shuningdek sevimli yozuvchilari bilan yuzma-yuz ko'rishishlariga zamin yaratdi. Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan Namangan shahrining Davlatobod tumanida tungi reyd tadbirlari o'tkazildi. Reydlar natijasida 14 va 26 yoshli yigitlar tomonidan pirotexnika vositalari saqlab kelinayotganligi aniqlandi. Davlatobod tumani Islom Karimov ko'chasida xizmat olib borayotgan patrul post xizmati inspektorlari tomonidan shubhali harakat sodir etgan yigitning yoni xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganida 4 dona O'sh nomli va 8 dona Zaradil nomli pirotexnika vositalarini olib yurganligi aniqlandi. Xodimlar holat yuzasidan hudud profilaktika inspektoriga xabar berishdi. 1996-yilda tug'ilgan ushbu yigit pirotexnika mahsulotlari shovqini bilan aholi tinchini buzishga uringani uchun unga nisbatan O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 185-moddasi 1-qismi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiy
rasmiylashtirildi. Shuningdek, shu kungi reydlar natijasida voyaga yetmagan bolaning hamyonidan 40 ta qutida Treniya nomli pirotexnika mahsulotlari topildi. Davlatobod tumanida yashovchi 14 yoshli bolaning bu kabi mahsulotlarni o'zida saqlab yurishdan uning ota-onasi bexabarligini bildirdi. Biroq bu ularni qonuniy choradan qutqarib qola olmadi. Hudud profilaktika inspektori tomonidan bolaning otasiga O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 47-moddasi 1-qismi bilan bayonnoma rasmiylashtirildi. Joylarda jamoat tartibini saqlash va jinoyatchilikni oldin olishga qaratilgan reyd tadbirlari davom etmoqda. Bugungi kunda davlatimiz tomonidan tadbirkorlar uchun katta imkoniyatlar yaratilayotgan bir paytda jizzaxlik tadbirkor qonunga xilof yo'l bilan katta daromad ortirishni ko'zladi. Ammo Jizzax viloyati ichki ishlar organlari xodimlarining tezkor tadbirlari natijasida ushbu qonunbuzarlikka chek qo'yildi. Inson aql va nafs o'rtasidagi bahs tortishuv tufayli bu dunyo sinovdan o'tadi. Ba'zan aql nafsning dastyoriga aylanib, u nimani buyursa shuni so'zsiz bajaradi. Ba'zan aql nafsdan ustun kelib, uning orzu istagi va xohishini bajarishdan bosh tortadi. Inson yaxshilik yo'lini tutadi. Agar nafs aqlni o'ziga tobe qilib olsa, kishi yomonlik yo'lidan borib, razolat va qabohat botqog'iga botadi. Bu vaqtda yaxshi yomon foyda zarar farqlanmaydi. Xohish istak amalga oshsa bas. Qo'shtirnoq ichidagi 3 nafar qahramonlarimiz ham oson daromad topish istagida nafs yo'rig'iga yurishdi. Ammo ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan ushbu jinoiy xalqqa faoliyati fosh etildi. Xususan Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi uyushgan jinoyatchilik va qurol bilan qonunga xilof ravishda muomala qilishga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda Sharof Rashidov tumani 1-son kasb hunar maktabi mas'ul xodimi ushlandi. U bir fuqaroga diplom yasab berish evaziga 500 AQSh dollari, fuqarolik pasporti va shahodatnoma nusxalarini olgan. Tadbir davomida tumanning Sog'diyona mahallasida yashovchi ushbu ayol pulning 100 AQSh dollarini o'zida qoldirib 400 AQSh dollari va hujjatlarini hamkasbiga berishini ma'lum qilgan. Shundan so'ng tezkor tadbir davom ettirilib, kasb hunar maktabining mansabdori ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Sharof Rashidov tumanida yashab kelgan ushbu ayol ham pul va hujjatlarni Jizzax shahrining Zargarlik mahallasida istiqomat qiluvchi tanishiga bergan vaqtida mas'uliyat cheklangan jamiyat rahbari qo'lga olindi. 1981-yilda tug'ilgan tadbirkor avval ham jinoyat sodir etganligi uchun axloq tuzatish ishlari jazosini o'tayotganligi aniqlandi. Olib borilgan qo'shimcha tergovga qadar tekshiruv harakatlari davomida kasb hunar maktabining ushbu mas'ullari 10 kishiga ular o'qimasa-da diplom berishganligi oydinlashdi. Chinonchi shahrining Sayiljoy mahallasida istiqomat qiluvchi fuqaro joriy yilning avgust oyida 4 million so'mga, Sharof Rashidov tumani Ziyokor mahallasida yashovchi er-xotinlar sentyabr oyida 500 AQSh dollariga, tog'chiliklik shaxs esa 3 million 200 ming so'mga, Zafarobod tumani Pistalikin shaharchasida yashayotgan 2 nafar shaxs 2020-yilning iyun-iyul oylarida 4 million so'mdan, ularning yana bir mahalladoshi esa joriy yil avgust oyida 3 million 500 ming so'mga, Zafarobodlik yana 2 kishi 2022-yilning may va avgust oylarida 2,5 million so'm va 450 AQSh dollariga diplom sotib olishgan. Ushbu diplomlarning bittasi Jizzax shahar uy-joy va kommunal xo'jalik, 6-tasi Jizzax maishiy xizmat, 2-tasi Jizzax tuman iqtisodiyot, 1-tasi Jizzax transport va aloqa kasb hunar kolleji tomonidan rasmiylashtirilgan. Hozirda holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi tomonidan aholi, ayniqsa yoshlar orasida kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarining noqonuniy tarqalishiga qarshi kurashish yo'nalishida muntazam ravishda tizimli profilaktik va tezkor qidiruv chora-tadbirlari olib borilmoqda. Tadbirlar davomida bu turdagi huquqbuzarliklarni sodir etayotgan shaxslarni aniqlashga alohida e'tibor qaratilmoqda. Joriy yilning 18-23 oktyabr kunlari Ichki ishlar vazirligi jinoyat qidiruv xizmati xodimlari tomonidan Toshkent shahrida o'tkazilgan qator tezkor tadbirlar natijasida Chilonzor tumanidagi xonadonlarning birida yashab kelayotgan 1996-yilda tug'ilgan Qoraqalpog'iston Respublikasining To'rtko'l tumanida hamda 1997-yilda tug'ilgan Samarqand viloyatining Paxtachi tumanida ro'yxatda turuvchi shaxslar vaqtincha yashash manzilida nazorat ostidagi dori vositalarini sotish bilan shug'ullanib kelayotganliklari aniqlanib, ulardan 8 dona tropik va 18 dona rigapen kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari ashyoviy dalil sifatida olingan. Holat yuzasidan davom ettirilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida jinoiy faoliyatga aloqador Toshkent viloyatining Bekobod shahri, Zangiota va O'rta Chirchiq tumanlari, Samarqand viloyatining Bulung'ur tumani, Namangan viloyatining Namangan shahrida ro'yxatda turuvchi shaxslar aniqlanib, noqonuniy muomaladan qora bozordagi narxi 47 million 890 ming so'mni tashkil etuvchi jami 1706 dona nazorat ostidagi dori vositalari
vakillari shundan 1085 dona Zardex, 558 dona Rigapen va 63 dona Tropikamid dori vositalari hamda 1600 AQSh dollari va 5 million 94000 so'm pullar ashyoviy dalil sifatida rasmiylashtirib olindi. O'tkazilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida vodiy viloyatlaridan Toshkent shahriga nazorat ostidagi dori vositalarini noqonuniy olib kelib, tarqatayotgan 10 nafar shaxslardan iborat ikkita jinoiy guruh faoliyatiga chek qo'yildi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 251-1 moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Hurmatli vatandoshlar, yoshlarimizni giyohvandlik yo'liga kirib qolishidan asraylik va yaqinlarimizning kelajagiga befarq bo'lmaylik. Unutmang, qonunni bilmaslik javobgarlikdan ozod etmaydi. Giyohvandlik moddalarini qonunga xilof ravishda iste'mol qilish, saqlash va sotish O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalariga binoan javobgarlikka tortilishiga sabab bo'ladi. Xususan giyohvandlik moddalarini savdosining oldini olish borasida ichki ishlar tizimida doimiy ravishda qoradori tezkor profilaktik tadbirlari olib boriladi. Jumladan kuni kecha ham katta miqdordagi giyohvandlik moddalarini sotishni maqsad qilgan shaxslar qo'lga olindi. Toshkent viloyati bo'ylab qoradori 2022 tezkor profilaktik tadbirlarining ikkinchi mavsumi katta masshtabda tashkil etilib, giyohvandlik bilan bog'liq ko'plab jinoyatlar fosh etilmoqda. Xususan, kuni kecha Bekobod shahar ichki ishlar bo'limi jinoyat qidiruv bo'limi tezkor xodimlari tomonidan O'zbekiston mahalla fuqarolar yig'inida o'tkazilgan tezkor tadbirda o'zini shubhali tutayotgan 29 yoshli Tojikiston Respublikasi fuqarosining vaqtincha yashab kelayotgan xonadoni xolislar ishtirokida ko'zdan kechirildi. Natijada xonadon yotoq xonasida vazni 14.9 kilogram bo'lgan gashish giyohvandlik vositasi borligi aniqlanib, daliliy ashyo sifatida rasmiylashtirib olindi. Hozirda mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273 moddasi 5 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Dasturimiz orqali e'tiboringizga havola etishni rejalashtirgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. Eslatib o'tamiz, agarda siz va sizning mol-mulkingizga nisbatan begona shaxslar tomonidan qonunga xilof ravishda xatti-harakatlar sodir etilsa, Ichki ishlar vazirligining 102 qisqa raqamiga xabar bering. Ichki ishlar vazirligi bilan bog'liq ma'lumotlarni internetdagi rasmiy saytimiz va ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimiz orqali ham olishingiz mumkin. Osoyishtalik hamrohingiz bo'lsin. Salomat bo'ling.